Mana hozir Tohir Malikning Zaharli tomchilar asari asosida sahnalashtirilgan bizning majlis ijrochilari ozgina vaqt fursat qolyapti chiqishimizga sahnaga. Bu sahna ko'rishimiz yoshlarga tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'ladi va yoqadi degan umidda biza. Asosiy maqsadlarimiz shu yoshlarning o'sha giyohvand moddalarga va o'sha jinoyatchilikda kirib ketishlarini oldini olish hisoblanadi. Sahnada asosan Mirqosim, ya'ni vafot etgan inson ruh rolida ijro etyapmiz. Hayajonlar yo'q. Tayyorgarlik darajasi qanaqa bo'ldi? Tayyorgarlik zo'r bo'ldi. Endi baribir sahnaning hayajoni bor, ozgina bo'lsa ham, lekin unaqa hayajoni yo'q. Bolalar tayyor, xudo xolasa, bor imkoniyatdan-da ziyodasini ko'rsatishga harakat qilishadi. Bundan asosiy maqsad talabalarni, umuman olganda yoshlarni giyohvandlik girdobiga tushib ketishlari, ular shu holatga tushgandan keyin qanaqa hayotni boshdan kechirishlari, bu yo'ldan ertaroq qaytish kerakligini ko'rsatmoqchimiz. Shu sahnada ko'rsatib bermoqchimiz. Mana shu o'ldirgan. Salimni ham shu o'ldirgan. Bu jazosini olish kerak. O'l buni. Amal! Kim o? Baqirma. Baribir seni hech kim eshitmaydi. Kimsiz? Nima? Loyqasu hamma sirlarni ham unutib yuboradi deb o'ylaganmiding? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Axir siz o'lgandingiz-ku. Inson o'ladi. Lekin uning bezovta ruhi yashayveradi. Bo'lishi mumkin emas. Qadimgi Yunonlar insonni qayiqqa, taqdirni esa mana shu qayiq yelkanlarini harakatga keltiruvchi shamolga o'xshatishgan. Sening kemang qoyalar bilan o'ralgan ko'rfazga tiqilib qolgan. Sen istagan kengliklarga keta olmaysan. Chunki sen insonlarga ishonmay qo'ygansan. Siz meni kimligimni bilmaysiz. Meni tushuna olmaysiz. Nega? Tushunishingiz uchun qamar bo'lib dunyoga kelishingiz kerak edi. Qolaversa, beiymon, bevafo ota-onani bir umr kutib yashash qanaqa azob ekanligini bilmaysiz. Seni ota, onang beiymon, bevafo bo'lsa, boshqalarda nima ayb? Sen bu yil yo'qsa keyingi yil ozodlikka chiqasan. O'ynab kulasan. Lekin sen tufayli jabr chekkanlarchi? Yoshmi, qarimi? Ularning ham o'ynab kulishga haqqi bor edi-ku. Shularni o'ylamadingmi? Vijdoning qiynalmadimi? Siz ham nasihat qilishni yaxshi ko'rar ekansiz-a? Ha deb o'zingizni maqtavermang. Sizning o'limingiz bu bir tasodif. Nima? Salim ham indamay yashash kerakmidi? Men ularni o'qitmoqchi edim.
yaxshilik qilmoqchi edi. Yaxshilik? Yaxshilik nima ekanligini sen bilasanmi? Asrorni nima qilmoqchi eding? Yanilama! O'ldiring meni! Yo'q. Men seni o'ldirmayman. O'ylamay bosgan har bir qadamingni o'ylab ko'r. O'yla, Qamar. O'yla. olib qo'ydim. O'zi ham sezmay qoldi. Men ham sezmay qoldim. O'zi ham kuching ham to'g'ri. Urishmoqchimisan? Ha, haqqimi? Ket. Ha. Sanchirmi? Ha, sanchir. Qayerda olding bu? Hozir chiqqan barimiz bor-ku. O'shaning yo'lagida kirish mumkin emas deb karta yozib qo'yilgan ekan. Katta qilib shunda qo'limga uradi-ku. Devorning orqasidan sug'urib ol. Bizga hamma yoqqa yurishga yo'l bor. To'g'rimi, Zokir? Xuddi shunday. Hamma joyga mumkin. Yo'l ochiq bizga, Zokir. Bir zanjiring bir ko'ring. Juda ham mustahkam zanjiring. Mustahkam? Ha? Kimdir kuch sinashib ko'rmaymi? Men bilan sen bilan. Yonima. Qo'rqding, Salim. Qani ketdik? Ana, to'g'risida. Zokir. Do'stligimiz mana shu zanjir kabi. Mustahkam bo'lsin. Aqloq, nimalar qilyapsan? Mana sevishganlar. Asror bilan Dilfuzku. Nega qarab? Yo'llarni bo'lib ketdik. Zokir zanjirni qo'y. Zanjirmi? Nima qilasan? Bu Asror? Qizim, kimniki bo'lishi mumkin? Atrofda hech kim yo'q. Bilasanmi Dilfuz? Maktabni bitirganimizdan so'ng bu yerlardan olislarga ketamiz. Sen istagan o'qishingga kirasan. Men ham. Bilasanmi Asror? Men shifokor bo'lmoqchiman. Ko'zi ojizlarga hayot baxsh etaman. Senchi? Men esa faqat yaxshi ishlar qilaman. Odamlarga ezguliklar ulashaman. Keyin esa senga uylanaman, Dilfuz. Biz albatta baxtli bo'lamiz. Biz albatta baxtli bo'lamiz. Zehraxonni, Tohirjon, I love you. Men sizni sevaman. Men ham jonim. Senlarni qiladigan boshqa ishlaring yo'q-a? Hazilda Asror. Dilfuz, yaxshimisan? Dadang yaxshimi? Dadangga salom ayt. Aytgancha, ana bu masalani Qamar bilan hal qilib qo'ydim. Hammasi chiroyli bo'ladi. Ana va dorini dadangga berib qo'y. Qamar berib yubordi. Ha? Terjib topsan sal. Asror, bugun to'yga bormadingmi deyman ha? Hazilni qo'y. Ay, hazillashdim. Asror, bugun Dilfuz bilan bog'da sayr qilib yuribsan. Dadang bu ishlaringni bilsa, bir ta'ziringni berarkan-da. Ha, Qamar, nima gap? Sizga aloqasi yo'q. Kechagi ishlarni nima qilding? Kechagi ishlarni hal qildim. Bergan dorilaringni tungi klublarga, barlarga tarqatdim. Aytgancha, pulini ana Ruslan bermadi. Nima? Olishni bilmagansan-da. Lappashangdan davul.
kerak. Xo'p, tushunarlimi? Xo'p, bo'ladi. Ya! Amat. Boboy! Ya! Bu bordagi boboy. Xuddi o'zi. Boboy, bir chakisda bo'lsin, biz ham bir kayf qilaylik. Senlarni tasingdan ko'chada yurib bo'ladimi? Yuravering. Katta ko'cha. Barda bitta ikkitang bevaga pul so'raysan. Senlar sigaret so'raysan. Yashab bo'ladimi? Ko'chani daydilari tushunmadim. Seni ichkaridagilarni olamini. Mendan olyapsan. Sen ham ichkaridagilarni bittasisan. Senlarni hammangni urug'ingni quritish kerak. Ha! Bolani xafa qilma-chi. Sen ham shu yerdamiding? Ko'chani daydi iti. O'zingga. Senlar ko'rsatib qo'yinglar. O'ldirib qo'ydi! Edirlarimiz qama! Rasululloh, bolasiga naqadda! Sen salini olib ket. O'zak. Sen bu yerda esnaqlarni ko'rgani yo'qmi? Qol! Omar! Qo'lida pichog'i bor ekan. Omar! Sen qonni to'xtatish kerak. Ablah, bitta sigareta odamni o'ldiribdimi? Nimamush? Urug'ingni quritamanmish. Pichoq chiqarganini aytmaysanmi? Pichoq chiqarib erkakning ishini qilmadi. Omar, agar qamar qo'shilmaganda edi, o'zim boplab do'pposlardim. Shundoq ham yeydiganni yeb oldi-ku-chu. Asror, uni suvga tashla. To'g'ri chiqildilar. Hozir baliqlarga yem bo'layotgandir. Do'stim, o'zi ham sen dekkandan keyin o'ldi shekilli. Yomon deb qo'yding-da. Nimalar deyapsan? Bitta tepganga odam o'larkanmi? Axir biz himoyalandik-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Bizda ayb yo'q. Sana militsiya bu yerga kelganimizni ko'rib qolgan bo'lsa-ya, yaxshisi bu yerdan chiqib oyog'ingni doktorga ko'rsatamiz. Oyog'ingga ham bir bahona topilib qoladi. Qanaqa bahona? Masalan, birorta temir ustiga yiqilib tushdim deysan. Yo'q. Bo'lmaydi. Ha, birorta shisha ustiga yiqilib tushdim deysan. Hozir nima ko'p? Yangi quriladigan uylar ko'p. Birorta bahona topamiz axir Salim. Yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydi deysan. Unda sen ham biror nima de. Og'zingga talqon suv olganmisan? Axir biz odam o'ldirib qo'ydik. Sekinroq. Eski badval bo'lsa, o'tayotgan bo'lsa-chi? Esing joyidami? Nimaga turtasan? O'zi hammasini sen boshlading. Sen sigaret so'ramaganingda mana shu ahvolga tushmagan bo'lardik. Nima?
O'zingda sigaret yo'qmidi? Senlarga o'zim mana shunaqangi ishlar kerak. Tekkanga tegib, tegmaganga kesak otasanlar. Boshqa ish qo'llaringdan kelmaydi. Hey! Gapimni yaxshilab eshit. Hozir bu yerdan chiqib, to'g'ri uyingga borasan. Yuvinib, cho'milib uxlaysan. Ertaga maktabga hech narsa ko'rmaganday borasan. Tushundingmi? Endi bu yerdan ket. Ket dedim. Yo'qol! Ablah. Pichoq chiqarib erkak ishini qilmadi. Salim. Men tepgandan keyin o'ldi shekilli. Axir men ham sizlar bilan birga edim-ku, to'g'rimi? Agar tuzalib ketsa, qamardan ajralmayman. O'g'irlik qil desa o'g'irlik qilaman. Odam o'ldir desa odam o'ldiraman. Nimalar deyapsan? Ahvolingga bir qaragin. Nima bo'pti ahvolimga? Ahvolimga nima bo'pti? Qamar meni o'z bag'riga oldi. U meni otamdan ham aziz. Umr bo'yi chizgan chiziqdan chiqmayman. Nega? Bilasanmi? Onam uchun. Chimildiq ko'rmay tuqqan opalarim uchun. Agar ushlasam, hammasini mana shu qo'llarim bilan o'ldiraman. Ke o'tirib ol. Lekin sen bizga qo'shilmaysan. Sen o'sha maktabingga borasan. Iqtidorlilar maktabiga. Chunki sen a'lochi bolasan. Seni bolalar ko'rishsa, ana maktabimiz a'lochisi kelyapti deb faxrlanishadi. Meni-chi? Meni bolalar ko'rishlari bilan to'ndaraqay qochishadi. Nega? Bilasanmi? Chunki men giyohvandman. Eshitasanmi, Asror? Men giyohvandman, giyohvand! Asror, endi sen bu yerdan ket. Men yolg'iz qolmoqchiman. Ket, Asror. Onajon, men giyohvand o'g'lingizni kechiring, ona. Do'stlarim ham meni kechirsin, onajon. Ey Xudo! Nega? Nima uchun? Nega? Dilfuza nima deyishdi? Gapirsang-chi, nima deyishdi? Esirab qolding. Topgan yigitingni qara deb urishdilar. Kim? Qaysi biri? Zavoj. Otang bir ahvolda bo'lsa, ukalaring bolalar uyida bo'lsa, kim qo'yibdi senga kino yurishni? Deb urishdilar. Bu yer senga bolalar uyi emas dedilar. U xotinni sochidan tirnog'ini uchigacha zahar. Hali shu yerdami deylarsiz? 2 kundan beri qorangni ham ko'rsatmaysan. Ertaga ota-onang bilan birga maktabga kelmaydigan bo'lsang, maktabda qorangni ham ko'rmaydi. Tushundingmi? Senga gapiryapman. Tushundingmi?
Asror, ertaga giyohvandlik asr vabosi yoki oq ajal mavzusida, rayonaga erkin mavzuda yozmish topshirishimiz shart. Yo bir narsaga hayronman. O'zing maktabimizning a'lochi o'quvchilaridan biri bo'lsang, hammaga o'rnak bo'lishni o'rniga nega endi ko'chadagi qalang'i qasang'ilar bilan birga yurasan? Nega? Ular hech qanaqangi qalang'i qasang'i bolalar emas. Keyin siz ularning kimligini bilmaysiz. Bilmayman. Bilaman. O'shalardan biri Salimmi? U bolani yomon xulq-atvori tufayli, o'qishini pastligi tufayli 9-sinfni zo'rg'a bitirgandan so'ng 10-sinfga qabul ham qilinmagan. Ularni qanaqaligini bilishim uchun shuni o'zi yetarli emasmi? Axir ular meni do'stlarim. Sen o'sha do'stlaring bilan birga ko'chada, kinoteatr va barlarda birga yurasan. Hech o'ylab ko'rmadingmi? O'sha giyohvand moddalarni tarqatuvchi odamlar ham ko'cha bezorilari-ku. Balki seni o'sha do'stlaring ham shular toifasiga kirar. Yo'q, siz yanglishyapsiz. Salim nashavand emas. Qolaversa, Salim haqidagi fikringiz ham noto'g'ri. Nega endi? Nega? Sizningcha Salim nima qilish kerak edi? Uni otasi nogiron. Hech qayerda ishlamaydi. Hatto ko'chada pista sotishga ham yaramaydi. Bunaqangi sharoitda nima qilish kerak edi u? Men bilan tortishma Asror. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Nega endi? Siz Salimning xulqini yomon, o'qishini past dedingiz-a? Ha, shunaqa. Salim o'qishni yaxshi ko'radi. Qolaversa u sport bilan shug'ullanadi. Biz aybni o'zimizdan qidiraylik. Agar biz unga mehr ko'rsatganimizda, uni to'g'ri tushunib, muammolarini yechishga yordam berganimizda, balki u yutuq inson bo'lib chiqarmidi. U balki mana shu masalalarda bizdan ko'mak istagandi. Shunaqami? Shunday ekan, nega endi maktabni tashlab ko'chani hayotini tanladi? Nega? U pul topib, onasiga yordam berishga majbur. Uni qo'llab-quvvatlaydigan mana shu do'stlaridan boshqa hech kimi yo'q. Mana men bilaman. Uni hozir ham o'qish niyati bor. Agar u qaytib kelsa, qaytib o'qishga olasizmi? Darsdan keyin ham ozroq shug'ullanasizmi? Salim qishda keluvdi. Maktabga qaytarib olinglar deb. Lekin sizlar qaytib olmadinglar. Maktab karvonsaroy emas. Xohlasa kelib, xohlasa ketadigan. U kattaroq jinoyatchilikka qo'shilib ketsa-chi? Da bilmadim. U militsiyani ishi. Salimdaqalar yomon o'qisa, qadam tashlashi chakka bo'lsa, ko'chaga chiqarib qo'yasiz-ku, o'rtashishdan qutulasiz-da. Shunaqa. Militsiya bekor qolmasin deysizlar. Mana siz biror marta birorta o'quvchingiz hayoti bilan qiziqib ko'rdingizmi? Uni yashash sharoitini borib ko'rdingizmi? Yo'q, siz bunday qila olmaysiz. Chunki Nima deding? Yana bir qaytar. Men sen bilan bu masalada direktorning xonasida gaplashaman. Qani o'shanda ham bulbul-biyo bo'lib sayrab ekansan. Shoshmay tur. Men shu yerda zavch ekanman. Ikkalangni ham shu maktabdan quritmasammi? Shoshmay tur. Men bilan o'ynashding ya Asror. Qarab tur. Sidqi. Asror, nima qilib qo'yding? Sen aralashma. Men bilaman uni qanaqa xotinligini. Gel. Meni xabar yubordi. Salim qayerda? Salim eski yurtuladi. Sen meni stadion oldida kutib turgin. Ana borasanmi? Boraman. Dilfuz. Sen uyingga bor. Kechqurun o'zim telefon qilaman. Yana qayerga Asror? Uyingga bor. Asror! Salim o'g'il, yaxshimisan? Asror senmisan? Nimalar deyapsan? Bu men Zokirman-ku. Zokir, biror narsa bersang-chi. Suyaklarim qaqshab, badalarim og'rib ketyapti. Hozir o'g'il. Tezroq bo'lsang-chi.
ahvoli og'ir. Ko'rib turibman. Bunga bir ishonchli doktor kerak. Hozir hech kimga ishonib bo'lmaydi. Axir bu turishda o'lib ketadi-ku. Ana undan bormi? Hozir oxirgisini urdim. Ma, ol. Hammasiga olib kel. Hammasiga. Demak, Salimda umid yo'q. Sen uni o'ldirmoqchisan, shunaqami? Ovozingni latta! Qamar! Salim, do'stim. Tuzukmisan? Yaxshimisan, og'ayni? Yaxshi. Arzimagan narsa yo'q. Kundan kunga yomonlashib ketyapti. Xavotir olma. Farg'onaga ikkita bilet taxlatib qo'ydim. Yo'q mana. Bizlarni yashirdi. Pichoqda ham bundan qildi. Nima? Sen meni sotib qo'yadi deb o'ylayapsan? Nimalar dersan, tentak? Menga qara Qamar. Salim og'ay. Menga qara Qamar. Men sen bilan nima qilgan bo'lsam, hammasini o'zim uchun qilganman. Qolaversa, begunoh onam uchun, chimildiq ko'rmay tuqqan opalarim uchun qilganman. Shu yerda o'lsam o'laman. Lekin senlarni sotmayman. Kerak bo'lsa hammasini o'z bo'ynimga olaman. Nimalar dersan? Kim ham seni sotib qo'yadi? Sen meni tug'ishgan ukandeksan. Lekin hozir oramizga odam qo'yilgani bo'lishi mumkin. Vaziyatga qarab ishimiz kerak. Demak, senga bahona topilibdi-da, Qamar. Oyog'im cho'loq. Ishga yaramayman. Ana bu dorilarni o'tkazish kerak. Sen bu yerga boshqa kelmaysan. Shunaqami, Qamar? Nimalar deyapsan, tentak? Salim, do'stim yaxshimisan? Yaxshi. Bilasizlarmi, men hozir qayerdan kelyapman? Biz o'sha kuni o'ldirib, suvga tashlab yuborgan odamnikida. Ha? Nimalar deyapsan? Esingni ekanmisan? Bu odam boyvachcha emas, oddiy ishchi ekan. Qayerdan bilding? Uni oyim tanirkan. Dadam bilan janozasiga borgandik. Hammasini ko'rdim. Boyvachcha emas, oddiy ishchi ekan. O'tgan yili yozda xotini o'lgan ekan. Endi bo'lsa 6 ta bolasi yetib qolibdi. Ularga sen qaraysanmi, Qamar? Salim, do'stim, o'zing yaxshi tushunasan-ku. Bunday o'ylab qarasa, bu yerda yoshing aqlga sig'magan ish. Yana biroz vaqtni voy bersak, yarang battar yiringlashib, qorason kasalligiga aylanadi. Qamarga esa baribir o'tirib chiqqan. Sen o'lsang o'rningga baribir boshqasini topadi. Axir seni orzularing bor edi-ku, do'stim. Ukalaringni o'qitmoqchi eding-ku. Yaxshisi, bu yerdan chiqib aybimizga iqror bo'laylik. Agarda aybimizga iqror bo'lsak, gunohimiz yengillashadi. Bularni esa peshonasidan otib tashlamaydimiz, Salim. Nimalar deb valdirayapsan? Sen joyidami? Sen mishqini Salim aytganligi uchun oramizga olgandek. Otangga otarchi. Har kuni to'yda chaldirib, to'y olib yuradi. Ko'rdik otangni. Guldek xotini bo'la turib, har kechani raqqosa qizlar bilan o'tkazib yuradi. Qamar, O'cha! Sen shuni ko'ra turib, bila turib, indamay yursan. Yoki sen ham otangga o'xshagan otakchi bo'lmasmisan? Meni umrim qamoqda o'tdi. Lekin sizlarni o'qitmoqchi edim. Otang qilmagan yaxshiliklarni qilmoqchi edim. Ana endi battar bo'l. Otakchi. Qamar, axir men ham nima qilay? Har kuni ikkita ko'z meni ta'qib qiladi. Qiynalib ketdim axir, Qamar. Qamar, Asrorni o'yindan chetlashtiraylik, ha? Menga qara u, Pifago. Sen kecha Dilfuza bilan
kinoda edik. Mana bu pulni unga berib qo'yasan. Olmaydi. O'lgan odamnikimi? Salim, otasi nogiron, aracha kerak deganmidi? Asror ol. Salim, Ol. Zokir, sen kecha biz o'ldirgan odamnikiga borib, pul tashlab kelasan. nimalar deyapsan? Qanday boraman? Pulni qayerda olding desa nima deyman? Nima deysan? Pul zavod fondidan deysan. Bironta bahona topasan. Seo. Qarochi, hamma o'z ishini bilib qilsin. Go'yo hech nima bo'lmaganda. Salim, senga bu nima kerak bo'lsa, Zokirdan bera olaman. Zokir, Sal, do'stim. Anhor bo'ylab uyingga borganman. Yana o'sha ko'zlar suvdan chiqib meni ta'qib qila boshladi. Eshityapsanmi, Salim? Asror. Bundan keyin uyimga bormoqchi bo'lsang, u yo'ldan borma. Boshqa yo'ldan bor. Bu yerda kim bor? Men Qosim akangman. Qosim aka. O'lmagan gap. Axir siz o'lgansiz-ku. Inson bo'ladi. Lekin uning ruhi bezovta ruhi yashayveradi. Ruhi bor Qosim aka. O'lmagan gap. Meni tinch qo'ying. Nima? Bu yerlar joningga tegdimi? Jonimga tegdi. Jonimga tegdi. Shunday bo'lishi muqarrar. Bu ham xuddi ertakka o'xshab uch yo'l qarshisidasan. Puli ko'p, o'sar tusarini bilmagan boy badavlat insonlar seni qora tuynuk tomon tortadi. Ustingdan dasta pullar sochadi. Sochadi-yu, istalgan ko'yiga soladi. It bo'lib vovulla desa vovullaysan. Mushuk bo'lib miyovla desa miyovlaysan. Kul desa kulasan. Ko'zing to'la yosh. Yuraging faryod bilan rahmat akaxon deb ta'zim ham qilasan. Sen pulni olsang bo'ldi. Oq shayton senga shunday degandi. Gaplarim esingdami? Yo'q. Bu gaplarni siz aytmagansiz. Bu o'qituvchi mahkama akani gaplari. Nashyapsan. Oq shayton shunda ham hattoki shunda ham namoyon bo'lgan. Otang seni matematika maktabidan olib to'y olib yurganida sen chiddirmakashlik qilganingda oq shayton doim tushunga kirgan. Doim. Esingdami? Yo'q. Axir siz buni qayerdan bilasiz? Men unda sizni tanimasdim-ku. Men tanir edim. Matematika maktabiga kelganingda olim bo'lasan deb quvongandim. Sizga nima bo'ldi? Tepgan joying
Tepgan joying og'riyapti. Mana shu yelkalarimda opichlab katta qilgandim-a. Mana shu yerimga kelib mana shu yerimga tepding. Axir men pichoq ushlagan qo'lingizni mo'ljallab tepmoqchi edim. Qo'yaver. Bular ish bo'ldi. Mana endi sen ikkinchi yo'l. Qora shayton yo'lida turibsan. Qora shayton seni qorong'ulikka tortadi. Bu yerga kir. Bu sening yo'ling. Yigitning yo'li shu. Deb seni chaqirtadi. Hattoki Qamariddin qora shayton bo'lsa ham sen undan cho'chimaysan. Chunki qora shayton senga yoqar edi. Esingdami? Axir senlar o'ldirgan meni bolalarim yashayotgan edi. Ular ham tirik edi. Ammo endi ular yetim. Amar Asror sen hozir 3-chi yo'l qarshisidasan. Bu yo'lda senga hech kim yordam bera olmaydi. Mahkam akang oddiy hayot nima, dabdabali hayot nima buni bilmaydi. U ishlaydi. Jamiyat uchun ishlaydi. Vatan uchun ishlaydi. Bu ishlaydigan odam. Bo'ldi. Tinch qo'ying meni. Keting! Asror. Men seni yonimga chaqirmayman, Asror. 3-chi yo'lga qayt, Asror. Qayt. Salim do'stim, ko'zingni och. Tirikmisan? Qo'rqitib yubording-ku. Salim, har kun bir xil tushlar ko'ryapman. Oyim bilib qolmasin deb qo'rqaman. Tushimda shaqara qilib bezovta. Militsiyani esa biz o'ldirgan odamni o'zi boshlab yurgan emish. U nuqul qotil qani qotil deb baqiradi. U meni ko'rsa, ana qotilni topdim deb shahar ahlini uyg'otmoqchi bo'ladi. Men esa qo'rqqanimdan dod deb yuboraman. Salim, endi bo'lsa u umuman yuvosh odamdek jim o'tiradi. Menga seni mana shu yelkamda ko'tarib katta qilgandim-a.
Kelib shu yelkamga tepding-a. O'lgan bo'lsam ham og'riyapti. Sen meni tanimading-a. Tepmasang bo'lardi. O'lmasmidim deb ko'rsinadi Salim. U menga kel, uzoqlarga olib ketaman. Yelkamga chiq deb chaqiryapti Salim. Meni kechir do'stim. Bu yerga boshqa kela olmasam kerak. Qara Asror. Sen bu yerga boshqa kelma. Eshityapsanmi? Sen bu yerga boshqa kelma. Sen faqat borib o'qi. Sen a'lochi bo'lasan. Sen kelajakda katta odam bo'lasan. O'shanda onamdan xabar olib turasan. Aytganday, Salim toza bend olib kelgan. Kel, yarangni bog'lab qo'yay. Kerak yo'q. Endi foydasi yo'q. Nimalar deyapsan? Bu yerda yotaverib, g'alati bo'lib qolibsan. To'g'ri. G'alatiman. Ilgari bola edim. Qornim to'ysa bo'ldi edi. Bu yerda yotib shuni o'yladim. Faqat qornimni o'ylab yashasam, itdan farqim qolmas ekan. Hammasiga o'zim aybdorman. Axir men o'g'ri, giyohvand bo'lib tug'ilmaganman-ku. To'g'ri. Maktabda yaxshi o'qiy olmadim. Keyin hunarmandlar maktabiga yuborishdi. Agar o'shanda yaxshi o'qiganimda edi, hozir men ham bitta yaxshi kasb egasi bo'lar edim. Mana shu ahvolga tushmas edim. Asror, meni kechir. Kecha tushimga bobom kiribdilar. Menga bir rivoyat aytib berdilar. Qanaqa rivoyat ekan? Dengiz bahrida yashayotgan tomchi osmonda yashashni orzu qilib quyoshga iltijo qilibdi. Quyoshning ilk nurlari tomchini yuksaklarga ko'tara boshladi-da, tomchini mahliyo qilgan osmon yuzini esa qora bulutlar qopladi. Bulutlar tomchini dengizga emas, qaqrab yotgan tuproqqa olib borib tashladi. Tomchi tuproqqa singib, ko'kat ildizlarga alashib, yorug' jahonga chiqquncha ancha vaqt o'tibdi. O'ylab qarasam, biz ham shu tomchiga o'xshar ekanmiz. Tomchi bo'la turib, bu bog'larni yashnatish o'rniga ularni quritar ekanmiz. Bilasanmi Asror? Biz zaharli tomchilar ekanmiz, Asror. Eshityapsanmi? Biz zaharli tomchilar ekanmiz, Asror. Biz zaharli tomchilar ekanmiz, Asror.
Eshyapsanmi Salim o'ldi. Turibma. Bilsang uni o'limida sen aybdorsan. O'limida hech kimni aybi yo'q. Bu ko'zlar pishib ketgan bilasanmi? Yo'q, bilmaysan. Men seni o'z ukamdan yaxshi ko'rishimni bilmaysan. Asro, bolaligimda men ham yaxshi o'qardim. Olim bo'lishni orzu qilardim. Lekin tasodif bilan bolalar koloniyasiga tushib qoldim. Yerdan chiqar. Meni ko'chaga tashlab ketgan mehribon onajonni topib borsam, qishloqchasi bilan o'tirgan ekan. Jahl ostida, mast holda qishloqchasini pichoqlab qo'ydi. Ular uni qamashdi. Qamalganimda daraza oldida turardim. Qani endi qo'limdan miltiq berilsa, meni tashlab ketgan ota-onam kelsa, ularni sart tortardim. Va meni sud qilishardi. Sud oldida turib, bolasini tashlab ketganlarni jazosiz so'kardim. Tirik yetimlar, hammangiz ota-onangizni topib, otib tashlanglar. Dedi. Asro, shu yerda turib, o'ylab qoldim. Bolalikdagi orzuyimni amalga oshirsammikan? Singli, axir ular seni ota-onang. Yo'q, otamni ko'rmagan hamma. U ayol esa faqat meni tuqqan. Nima? Shuning uchun men uni ona deyishim kerakmidi? Yo'q. Odam o'ldirib, hech narsaga erishib bo'lmaydi. Birlashma. Hamma adashadi. Birlashma. Lekin sen adashmading. Sen Asrorni, sen Salimni ham, Mirqosim akani ham o'ldirding. Sen bilasanmi kimsan? Sen qotilsan. Seni yashashga haqqing yo'q. Qotilsan.